Hurmatli obunachilar, mana velikanidan boqaman degan akalarimizga mana jonavorlari Hasanbek, qayerdan topib kelasiz? Bunaqalarini aka? Jonavormon, qaranglar hurmatli obunachilar. Boshlaganmiz. Xolasdan yurib ham ko'ravering jununi. Mana hurmatli obunachilar, uzi tulashni boshlabdi. Chilligligini qarang. Chin ochincha aka. Bu tish buzmadi qani? Qo'zi, Asilbek hammasi liboyni ushlab ko'rsataman qo'zasi. Bu faqat tumshuqqa qarab ko'pchilik bola beradi. Tumshuq oppoq. Endi mana uni qarang. Voy janavar, ikki tish ekan. Endi chiqdi tishdi. Har bir insonda orzusi bor. Yaxshi niyatda sifatli va chiroyli bo'ladigan qo'ylardan. Tojikistonni toza hisori qo'ylaridan qo'rami qo'yga to'ldiradigandan bo'lsa olib boqardim degan akalarimizga mana shu videoda yuborib qo'yasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Aslbek Uskan Alashad obunachilar. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya. Do'stlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex loldida ko'pchilikning talablariga binoan Aslbek hadim qo'zilardan chiqaryapmiz, bir qo'y qiladiganlarga qo'zi sog'liqlar, ya'ni birinchi tug'ma sog'liqlardan ham ko'rsating degan akalarimizga maxsus sizlar uchun toza qonli hisori simjun paroda sog'liqlarimizni yangi partiyalari yetib keldi azizlar. Mana shu video davomida mana shu qo'ylarimizni narx-navolari, yeb ichishlari qanday, qachon keldi, qayerdan keldi, shular haqida sizlarga batafsil va to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib chorvador akalarimizga mana shunday qo'ylarni izlab yurgan akalarimizga yuborib qo'yishdi unutmanglar azizlar. Bo'lmasam ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling, biz video syomkamizni boshladik. Hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Manzilimiz yana bir bor eslatib o'tamiz, Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex oldiga 22 bosh birinchi partiyasiga Hasanbek aka bilan birgalikda mana assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlar bilan rahmat. Aka go'zallari kelibdi, go'zallari. Eng qizig'i bular hali qo'zi. Qo'zimi hali? Hali qo'zi. Endi tish buzadi-da? Endi tish buzadi. Yev ichlar behozirroq. Silandasiz. Gap yo'q omalaga. Velikanlaridan ketdi-da, xudo xolasa. Mana sog'liq deb tushuncha aka, mana sog'liqdi. Ha, narigi. Na, mana. Doim qo'z olayotganlar, yana qo'y, mana yana tug'diraman deganlarga mana. Voh, janavormon, qaranglar hurmatli obunachilar. Boshlagansiz. Xolasdan yurib ham ko'ravering jununi. Mana hurmatli obunachilar, uzi tulashni boshlabdi. Chilligligini qarang. Chin ochincha aka. Bu tish buzmadi-da. Qo'zi, Asilbek hammasi liboyni ushlab ko'rsataman qo'zasi. Bo'ylari hozir 80 plus bormi aka? Bor, xudo xolasi. 80 plus. Asilbek ko'rib tursin, tumshuq oqi qari deyishga uni ham kishini ko'rsataman. Qani, asini ham ko'rsatgan shu tumshuq oqi bor ekan-a bitta. Ha, uni ham ko'rsataman. Mana, obunachilar, qo'zlarni qaranglar, jonavorlar. Go'zal bo'ladigan narsa uzi shundan ma'lum deysiz. Mana, kishini ko'rsataman. Tumshuqqa qarab baho beradiganlar ko'rsinlar. Haqiqatda tumshuqqa qarab ko'pchilik baho beradi. Tumshuq oppoq. Endi mana uni qarang. Voy janavar, ikki tish ekan. Endi chiqdi tishdi. Janavar tulashni boshlab. Hurmatli obunachilar, havas qilganlar kommentariyaga havas qildim Asilbek. Inshaalloh mana ham xonadonda mana shunday qo'ylardan eng kamida bir 100-200tadan boqishlik nasib qilsin deb yozib qoldiringlar. Xudo xolasa qo'ylarni velikan variantlari keldi. Bular Hasanbek aka bo'g'oz qisirligi qanday ekan endi? Bo'g'oz qisirligi endi ichida qo'chqor yurgan. Aha. Biroq garantiya bermaydi. Aha. Yelin solgani ham bor, endi men javob demayman, xudo biladi arasi. Aha, to'g'ri. Ichida lekin qo'chqor yurgan. Qo'chqor yurgan, ha, lekin uje qo'yida yelin solib qolganlari ham bor ekan. Yelin ham bor endi. 100% garantiya yo'q. O'zi aslida qo'ylar, hurmatli obunachilar, bu tushsa ham, tug'masa ham bemalol xullas kuzga qo'chqor qo'shsiz bo'ladigan holatdagi mana. Bunaqasi to'g'risi har doim ham kelavermaydi. Kam keladi bunaqasi. Soni 22 ta bularda. Bitta qo'ra. Bir qo'ra hammasi. Bir oladi, bitta odam mazza qilib boqadi. Janavorman qaranglar, hammasi uje tulashni boshladi, hurmatli obunachilar. Mana hammasi tulayapti, Asilbek, bu yerga ko'rsatib o'ring. Janavorlar. Toza qonlilar. Hasanbekka bularni necha pildan qilib beramiz? Bir joyda bo'ladigan bo'lsak, 22 tani bitta xorji tog'amiz bilib bor baraka deganda berib yuboradigan narx aytdi. Bo'ldi, 22 da hammasini bitta joyga beraman. Bo'ladi. 8 mingdan? Ya, jon aka, sizga yarashmaydi aka. Necha pildan o'tib beryapsiz bu? Insof hammaga ham yarim mol aka. Sizga ham, bizga ham. To'ppa to'g'ri 3 milliondan qilib olsak nima deysiz? Unda chorzon bo'lmaydi. Aka, obunachilarimiz. To'g'ri, qarang, Asilbek kanalidan men sizga beraman. Bor baraka. Hurmatli obunachilar, 3 million so'mdan. Tirsillatib like bosamiz. Bunaqasi hali beri kelmagan. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex oldi. 22 bosh birinchi tug'ma sog'liqlarni qiziqqanlar shoshilamiz. Pastda nomerlar 33lik kodi bilan 733-43-43 raqamiga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Soni cheklangan, hurmatli obunachilar, shoshilamiz va bundan tashqari
Veliganlaridan ham kelgan. Veliganlari ham bor Asilbek. Ko'rib turibsiz, chiqaramiz. Chiqaramiz. Likni bosib turasizlar. Bundan ham udali variantlarini sizlarga ko'rsatib o'tamiz azizlar. Bu qo'ylarda o'zi veligan desa ham bo'laradi, lekin hammaga aytadi-yu, kimgadir yoqarlar, kimadir gulchaydosi degandek, xohlagan odam xohlagan qo'yini olaveradi. Do'stlar, likni bosib turasizlar, keyingi navbatdagi qo'ylarni ko'rsatib o'tamiz. Janavarlari. Hurmatli obunachilar, mana veliganidan boqaman degan akukalarimizga mana janavarlari. Hasanbek aka, qatdan topib kelasiz. Bunaqalarini aka? Endi aka olib boqib mazza qilsa, ertaga mazza qilinglar deymiz-ku. Janavorlar, mun qaranglar, hurmatli obunachilar, laklardan ham emaslar, tirsillasib tashlaysizlar mana shu joyiga mana laklar. Bular aka nechinchi tug'ma bular? Asilbek ikkinchi ish bular. Ikkinchimi bular? Birinchi tug'ma, xudo xolasi. Yosh qo'ylar. Janavorlar, mun qaranglar, hurmatli obunachilar, chapaloqlar bo'lsin ham qo'ylarimizga. Bitta bolaligi ham bor aka, ha, janavor. Soni ham ko'pmas. Janob Ormon qaraylar, hurmatli obunachilar. Soni nechta ekan? 7 ta ekan, ha? 7 ta. Garbanoslar. Mana qaraylar, garbanoslar ham kelgan qo'y ekan, janob. Bolani ham zo'r beradi. Bu uju bo'g'ozmi deyman, aka bu? Uju qani yelinan so'z. Mana qaraylar, bu qaraylar. Men qo'ldim. Yelki yo'qolib ketgan ekan, janobori. Ichdagi qo'zal. Qo'zali chiyorga yo'q. Endi harakat. Endi harakat asli. Endi harakat asli. O'zi chaqa ekan-e hali janob. Hurmatli obunachilar. Asosiy xudo xolasa, qo'rami qo'yga to'ldiraman. Milliarder qilib yuboradigan qo'ylar ekan-da xudo xolasa janob. Qo'shib bolani olib so'radi. 3-4 bola beraveradi. Janoblar. Aka ularni narxini, taqalgan joyini deyali yopishtirib hammasini bir joyda bo'lsa necha pullardan qilib beraman? $500, $450 qo'yishyapti. Bitta-bitta qilibdi. Aha. Bitta joyga olsa $350 beraman sizga. Bo'ladigan joyda. Bo'ladi. 7 tadan bitta olsa, ash bolali ham bor ichida. $350 beraman. $350 dastlabkasini ham qilib beraman, qayerga bo'lsa. O'zbekiston bo'yicha. Ha. Qo'ylarni ko'ryapsiz, arzon kelmagan ular. Aha. Ha, siz so'yvorsizdan qoplaysiz pulni. Yo'shini oxlaveradi, xudo xolasi bemalol. Endi bular aka uvoldi aka. Yo'q, endi deymanda baribir. To'g'rimi? Hurmatli obunachilar, shoshilamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtexlar oldida mana shu veligan sog'liqlarimiz sotuvga chiqqan. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. $350 bir joyda deyapti. Qo'qqanini ham menasini ko'ring mana. E'tiborsiz. Janob. Bitta bo'ladi hali. Chinochincha ekan, nechinchi tug'ish ekan bu? 4 tush ekan. 4 tush. Eng kattasi shu. 4. Bolasi nima buni aka? Bolasi sog'liq. Sog'liqcha ko'paysin ekan-da, qo'zisi ham umuman vabshe gazi bo'lib o'ldi ekan. Qo'zisi ham yaxshisiz. O'ylay yosh. Xohlasa, hurmatli obunachilar, shoshilamiz. Bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermaysizlar, sababi qo'ylar holatiga qarab $350 bir joyda bo'lsa, berib yuboramiz dedilar. Qiziqqanlar telefon qilaverasiz. Haqiqiy kashdan simjon variantidan boqaman degan ukalarimizga. Va bundan tashqari keyingi navbatdagi qo'ylarimizni ko'rsatib o'tamiz. Bor qo'yim, xohlasa, ko'rib turibsiz oxirgacha. Udarlari bor degansiz-ku. Ha? Gap yo'q hammaga. Hurmatli obunachilar, like bosib turasizlar, keyingi navbatdagi qo'ylarimizni ko'rsatib o'tamiz bo'lmasa. Janavarlar. Niyat qilganlar albatta kommentariyada portlatamiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, biz davom etamiz. Keyingi navbatdagi qo'yimiz egizachi qo'y ishqibozlariga. Hasanbek aka, o'zi ham saralab topib kelish shaklida aka. Bizda bo'ladi, demak, Asilbek ko'rib turibsiz. Gap yo'q hammaga. Bular bolalari nima aka bular? Sog'liqmi? Sog'liqmi? Kuzga tayyor qochar ekan-da, xudo xolasa. Ko'ryapsiz, sog'lom. Yani nechinchi tug'ma bu enasi? Ikkinchi tug'ma Asilbek bu. Aytaman, yosh qo'ylar keldi. Xudo xolasa. Olaveradi, tishini ko'rsatib. Qo'y bo'lib qolgan. Shu bolalari ham shu kuzga tayyor-da, shu qo'chqorga qo'shilaveradi-da, xudo xolasa. Ko'rsatib olaveradi. Mana osilchag'i bo'lar, deyishardi, egizaydi, mana osilchag'i ham bor. Enasini. Bolalar. Bahorga 9 ta bo'lar ekan-da, xudo xolasa, aka. Janavorlari. Juda ham bo'lacha narsa ekan, haqiqiy kashdan variantdan. Hurmatli obunachilar, mana egizachi so'ragan akalarimizga. Hasanbek aka, bularni narxini necha pullardan qilib beramiz uchalasini? Bularni so'z o'tirmay, 7 millionga beraman, uchovini. 7 million so'mga? Sal-pal tushib beraman. O'tib ham beraman, telefon qilishaversin. Gap yo'q, o'tib ham beraman. Hammasini o'tib beraman, bundan ham o'tib beraman. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, 7 million so'm kami bor. Qiziqqanlar egizachi qo'yga, mana janavor juda ham holati idealni, uju bolalari ham inasiga yetib qolgan.
bizga qochaveradi. Bahorga 9 ta qo'yim bo'ladi degan aka ukalarimiz shoshilamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex lolda mana shu qo'ylarimiz turibdi do'stlar. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Biz sizlarga eng sifatli va eng chiroyli qo'ylarni ko'rsatishdan aslo to'xtamaymiz. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek Uz kanal admini Aslbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling.